mavzuyumuzni gipogana dizim bilan tanishishdan boshlaymiz. Demak, gipo so'zidan ma'lum bu aktivlikni pastligi, ganadiz bu ganada esa demak cinsiy organlar hisoblanadi, markaziy cinsiy organlar, ya'ni cinsiy bezlar hisoblanadi. Demak, bu gipogonadizm ganadalar aktivligini kamayish, erkaklarda urug'donlar yoki ayollarda tuxumdonlar bo'lishi mumkin. Bular o'z navbatida birlamchi gipogonadizm va ikkilamchi gipogonadizmga bo'linadi. Birlamchi gipogonadizmda aynan kasallik ganadalarni o'zida bo'ladi, ya'ni cinsiy bezlardagi kechadigan kasalliklar tufayli yuzaga keladi birlamchi gipogonadizm. İkilamchi gipogonadizmda esa bunda hech qanaqa markaziy cinsiy organlar zararlanmagan bo'ladi va shunchaki gipotalamus, gipofiz shikastlanishi natijasida luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormonlarning miqdori o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar sabab bo'ladi ikilamchi gipogonadizmga. Nima uchun gipotalamus, gipofiz? Chunki bizda gipofiz demak hypothalamus pituitary ovarian axis degan o'q bor, ya'ni gipotalamus, gipofiz va tuxumdon o'qi. Qanday bo'ladi? Demak, gipotalamus rasmda ko'rishimiz mumkin, o'zidan gonadotropin releasing hormon ajratadi va u demak gipofiz bezini aktivlaydi, aynan gipofiz bezini oldingi bo'lagini. Gipofiz bezini oldingi bo'lagidan luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon hosil bo'ladi va ushbu gormonlar demak erkaklarda urug'donlarga, ayollarda esa tuxumdonlarga ta'sir qilib, ya'ni gonadalarga ta'sir qilib, ulardan jinsiy gormon ajralishini stimullaydi. Demak, ayollarda estradiol yoki progesteron, erkaklarda esa testosteron ajralishini stimullaydi. Va ushbu gaplashilgan o'q aynan gipotalamus, gipofiz va gonadalar o'qi deb ham ataladi. Ayollarda bo'lsa ovarian deb gonadan o'rniga ovary so'zi ishlatiladi. Demak, ushbu o'q normal holatda bo'lganda barcha jinsiy gormonlar normal miqdorda ishlab chiqariladi. Lekin bizda agar gipotalamusda yoki gipofizda qanaqadir buzilish bo'ladigan bo'lsa, bizda bunda ikkilamchi gipogonadizm holati yuzaga keladi. Chunki ular bevosita luteinlovchi va follikul stimulovchi gormonlarni miqdoriga o'zini ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Demak, gipogonadizmda ayollardagi turi haqida gaplashamiz. Demak, ayollarda gipogonadizm. Demak, birlamchisi bunda estrogen miqdori kam bo'ladi, aniq, chunki bu birlamchisida aynan tuxumdonlarning o'zida muammo bo'lyapti. Tuxumdonlar esa o'zidan estrogen ishlab chiqarilishini kamaytiradi va bunda luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon miqdori ortgan bo'ladi. Chunki agar tuxumdonda estrogen chiqishi kam bo'ladigan bo'lsa, u negativ feedback mexanizmi orqali stimullaydi gipotalamusni. Gipotalamus esa gipofizni, gipofizni oldingi bo'lagidan esa luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon miqdori ortadi. Ya'ni u keyinchalik tuxumdonni stimullab estrogen sintezini oshirish uchun. Shuning uchun ham luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormonlarning miqdori yuqori bo'ladi. Lekin ularning yuqori bo'lishidan hech qanday foyda yo'q, chunki bizda patologiya ketyapti tuxumdonni o'zida. Ya'ni bu birlamchi gipogonadizm bo'lganligi uchun tuxumdon o'zida muammo ketyapti va luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon miqdori qanchalik yuqori bo'lmasin, bizda estrogen miqdori kamligicha qolaveradi. Ikkinchi turi, ya'ni ikkilamchi gipogonadizmda bunda estrogen kam, lekin luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon normada ham bo'lishi mumkin, kam ham bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki bunda aynan muammo gipofizda yoki gipotalamusda bo'lishi ham mumkin. Lekin tuxumdonlar sog'lom bo'ladi. Endi nima uchun estrogen kam deydigan bo'lsak, tuxumdonni yetarlicha stimullovchi luteinlovchi gormon yoki follikul stimullovchi gormon miqdori kam va shuning uchun tuxumdan yetarlicha stimullanmaydi, shuning uchun ham estrogen miqdori kam bo'ladi. Nima uchun follikul stimullovchi va luteinlovchi gormon kam bo'ladi desak, masalan, gipofizning oldingi bo'lagida muammo bo'lishi mumkin, qaraq kasallik tufayli. Shuning uchun ham luteinlovchi gormon yoki follikul stimullovchi gormon kam bo'lishi mumkin. Yoki gipofiz sog'lom, lekin gipotalamusda muammo bo'lishi mumkin va bu yetarlicha gipofizni stimullab bera olmaganligi uchun ushbu gormonlarimiz miqdori kam bo'lishi mumkin. Ikkala holatda ham, ya'ni ikkala birlamchi va ikkilamchi gipogonadizmda ham bizda amenorreya holati kuzatiladi ayollarda. Amenorreya bu normal reproduktiv yoshdagi ayollarda menstruatsiya siklini bo'lmasligiga amenorreya deb ataladi. Endi amenorreyaning ham ikki xil turi bor.
birlamchi ikkilamchi turi. Birlamchi turi 15 yoshgacha bo'lgan qizlarda menstruatsiyani bo'lmasligi, ya'ni bu menstruatsiyani kechikishi. İkkilamchisi esa menstruatsiyani to'xtash, ya'ni avval menstruatsiya bo'lib kelayotgan sog'lom ayolda menstruatsiyani to'xtashi bu ikkilamchi deyiladi. Birlamchida esa hali umuman bo'lmasligi. Endi dastlab birlamchi amenoreya holati bilan tanishib chiqamiz. Demak, bu gipopituitarizm, ya'ni pituitary gland degani bu gipofiz bezi. Gipo esa uni kam aktivligi, ya'ni gipofiz bezining kam aktivligi natijasida birlamchi amenoreya kelib chiqishi mumkin. Chunki bunda luteinlovchi gormon va follikul stimullovchi gormon miqdori kamligi tufayli tuxumdan yetarlicha stimullanmaydi va unda ovulyatsiya jarayonlari, demak, cinsiy ayollar cinsiy sikli normal kechmaydi. İkincisi bu Shershevsky-Turner sindromi, bu ayollarga xos xromosomal kasallik hisoblanadi. Shershevsky-Turnerda ham aynan cinsiy belgilar to'liq shakllanmaydi. Ikkilamchisi ham hatto birlamchisiga ham ta'sir ko'rsatadi. Va ikkinchisi Müller-Nye agenezi. Müller-Nye'ni bilamiz, embriyologiya darslaridan tanishmiz. Ayollar reproduktiv trakt a'zolarining shakllanishi uchun Müller-Nye shakllanishi kerak. Demak, agar Müller-Nye agenezi deganda, A bu inkor, genezi shakllanish, ya'ni Müller-Nye shakllanmagan. Bunda vagina yoki bachadon shakllanmasligi yuzaga keladi. Va bu ham o'z navbatida amenoreyaga sabab bo'ladi. Lekin Müller-Nye agenezida ikkilamchi jinsiy belgilar, demak, mavjud bo'lishi mumkin. Masalan, sut bezi shakllanishi, mons pubisdagi tuklar, tuxumdon ham ba'zan funksional bo'lishi mumkin va normal gormonal labelga ega, ya'ni tuxumdan funksional bo'lgan holatda estrogenlar yaxshi ajralib chiqadi. Lekin amenoreyaga sabab bizda vagina hamda bachadon to'liq shakllanmaganligi uchun bilamizki, menstruatsiya siklida bachadonning ichki devori ko'chib tushadi va vagina orqali chiqadi. Agar bachadon sog'lom bo'lib turib, vagina shakllanmagan bo'lsa, u orqali chiqib keta olmaydi. Yoki bachadon sog'lom yoki vagina sog'lom bo'lib turib, bachadon kasal bo'ladigan bo'lsa, unda to'liq qavatlari shakllanmagan bo'ladi va ko'chib tushish kerak bo'lgan endometr qavati yo'q bo'ladi. Shuning uchun ham amenoreya holati kelib chiqadi. Ikkilamchi amenoreya esa, demak, qanday sabablar bo'lishi mumkin? Ba'zan fiziologik ham bo'ladi, masalan, homiladorlikda. Demak, ayolda homiladorlik boshlanishi bilan ikkilamchi amenoreya yuzaga keladi, ya'ni menstruatsiya sikl bo'lmasligi va menopauza bu 45-50 yoshdan keyingi ayollarda demak, tabiiy fiziologik ravishda amenoreya kuzatiladi, ya'ni ularda menstrual sikl to'xtaydi. Keyingisi giperprolaktinemiya. Bu prolaktin miqdorini ko'tarilishi, qonda, plazmada prolaktin miqdorini ko'tarilishi, bu prolaktin demak, gipofiz bezidan ishlab chiqariladigan modda hisoblanadi, aktiv biologik modda hisoblanadi. Prolaktinning vazifasi sut bezlarini demak, laktatsiyaga tayyorlash hamda laktopoyezni stimullash, ya'ni sut ajralib chiqarilishini stimullash hisoblanadi. Agar prolaktin miqdori ortiq bo'lsa, buni yana bir effekti bor. Bu gonadotropin releasing hormon miqdorini emas, uni ta'sirini cheklab turadi. Ya'ni uni ishini susaytirib turadi. Chunki gonadotropin releasing hormon keyinchalik gipofizni aktivlab, undan luteinizing hormon va follicle stimulating hormonni ishlab chiqarishi mumkin bo'ladi. Va unda tuxumdan aktivlanib ketib, yana demak, tuxumdan sikli paydo bo'lib, yana ayol homiladorlikka tayyorlanishi mumkin bo'lib qoladi va buni oldini olish uchun prolaktin gonadotropin releasing hormon ishini susaytirib turadi va ayolni boshqa homilador bo'lmasligini ta'minlab turadi. Chunki u mavjud farzand uchun sut hosil qilib berish vazifasini bajaradi, aynan prolaktin. Shuning uchun ham ayolni boshqa homilador bo'lishdan cheklab turadi. Keyingi holat giper yoki gipotireoidizm, ya'ni xalqosmon bez gormonlarini ko'pligi yoki kamligi. Bu qanday amalga oshadi? Demak, buni ko'rib chiqamiz. Demak, agar bizda qalqonsimon bez gormoni bo'lgan T3 yoki T4, demak, tiroksinlar kam miqdorda bo'ladigan bo'lsa, ular negativ feedback mexanizmi orqali gipotalamusni aktivlab beradi. Gipotalamus aktivlangandan keyin ular o'zidan thyroid releasing hormonni ishlab chiqaradi. Thyroid releasing hormon esa o'z navbatida gipofizni aktivlaydi. Gipofizdan esa bizda thyroid stimulating hormon ishlab chiqariladi. Thyroid stimulating hormon esa, demak, bizda qalqonsimon bezini stimullaydi va ulardan T3 T4 larning miqdori
ishlab chiqarilishi orttiriladi va mana shu jarayonni o'zida bir vaqtda gipotalamus aktivlangan holatda prolaktin ishlab chiqarilishini ham stimullab beradi. Prolaktin ishlab chiqarilishini stimullangandan keyin prolaktin effektini aytdik, u o'z navbatida gonadotropin releasing hormonini ishini susaytirib turadi. Demak, bu gonadotropin releasing hormoni ishi susaygandan keyin u o'z navbatida anterior pituitary, ya'ni gipofizning oldingi bo'lagini aktivlay olmaydi va natijada ulardan ishlab chiqariladigan luteinlovchi gormon va follikul stimullovchi gormonlarning miqdori kamayib ketadi va ular tuxumdonni aktivlay olmaydi. Natijada bizda amenoreya holati kelib chiqadi. Bu endi gipotireoidizmda edi. Gipertireoidizmda qanday bo'ladi? Ya'ni bunda TH T4lar miqdori yuqori bo'lganda qanday holat kelib chiqadi? Va bular aktiv bo'lgan paytda bilamizki, metabolizm jarayonlarini stimullab beradigan gormon hisoblanadi. Ya'ni tireoksin gormoni organizmdagi metabolik reaksiyalarni kuchaytirib beradi. Bizda metabolik aktiv bo'lgan organ jigar hisoblanadi va tireoksinni miqdori ko'pligi jigarni stimullaydi va undan jinsiy gormonlarni bog'lovchi globulinlarni sintezini kuchaytirib beradi va ular qondagi estrogenlarni o'ziga bog'lab oladi va estrogen miqdorini qonda kamaytiradi. Kamaygan estrogenlar esa bizda demak jinsiy sikl normal bo'lishini ta'minlab berardi estrogenlar. Endi ular kamligi natijasida bizda amenoreya holati kelib chiqadi, ya'ni tuxumdonlarga shunaqa ta'sir ko'rsatish orqali. Demak, giper va gipotireoidizm holati aynan mana shunday kechadi. Demak, bizda keyingi holat kortikosteroidlar va Cushing sindromi. Ya'ni Cushing sindromida kortikosteroidlar miqdori ortadi va kortikosteroidlarning effekti qanday bo'ladi? Kortizol bizda kortikosteroidlarni vakili bo'lgan kortizol gonadotropin releasing hormonini suppressiyalaydi, ya'ni uni ingibirlab turadi. Va buni natijasida luteinizing hormon va follikul stimulovchi hormonlar miqdori kamayadi. Buni natijasida estradiollar ham kamayadi, ya'ni tuxumdonlardan ishlab chiqariladigan estrogenlar ham miqdori kamayadi. Natijada ikkilamchi amenoreya yuzaga keladi. Sirroz holatida, ya'ni jigar kasalliklarida buni aynan gormonal metabolizm buzilishi natijasida demak ikkilamchi amenoreya yuzaga kelishi mumkin. Ikkilamchi amenoreyani diagnostikasi qanday bo'ladi? Bunda qondagi yoki plazmadagi human chorionic gonadotropin miqdorini o'lchash orqali yoki bo'lmasam prolaktin miqdorini o'lchash orqali, bu bevosita giperprolaktinemiyadagi mexanizm bilan bog'liq. Thyroid stimulating hormone, bu bevosita giper va gipotireoidizm holati bilan bog'liq. Follikul stimulovchi hormon, gormon, ya'ni bu gipofizning oldingi bo'lagini ishlab chiqariladigan gormon hisoblanadi. Buni miqdori ortishi, qonda juda ham yuqori miqdorlarda bo'lishi, demak ovarian failure, ya'ni tuxumdonni ishi buzilganligidan darak beradi. Chunki aytdik, tuxumdondan estrogen ishlab chiqariladi. Qonda estrogenni miqdori kamligi bevosita o'sha gipotalamus gipofiz ovarian aksisini stimullaydi. Va tuxumdon aktivlash uchun follikul stimullovchi gormon ishlab chiqarilishi ortadi. Lekin tuxumdon, demak, bizda shikastlangan, zararlangan, o'zining ishini normal bajarmayapti. Shuning uchun ham follikul stimullovchi gormon ko'plab chiqarilaveradi. Ya'ni biz hali ham kam ekanmiz, tuxumdonni aktivlash uchun degan ma'noda ishlab chiqarilaveradi. Shuning uchun ham qonda uning miqdori juda ham yuqori miqdorlarda bo'lib ketadi. Miyani MRT-si, bu demak aynan gipofizning funksional holatini tekshirish va ularda degeneratsion jarayonlar bormi yo'qmi o'shalarni demak aniqlash maqsadida qo'llanilishi mumkin. Demak, ushbu diagnostik usullar ikkilamchi amenoreya diagnostikasida qo'llaniladigan usullar hisoblanadi. Endi bizda gaplashamiz funksional gipotalamik amenoreya. Bu qanday bo'ladi? Ikkilamchi amenoreyaning muhim bir sabablaridan ham biri hisoblanadi. Ya'ni ushbu funksional gipotalamik amenoreya natijasida ikkilamchi amenoreya kelib chiqishi mumkin. Qanday bo'ladi? Ushbu jarayon kechish jarayonida gonadotropin releasing hormon miqdori kamayadi. U ta'sir qiladi luteinlovchi gormon va follikul stimulovchi gormon miqdori kamayishiga va ular ta'sir qiladi estradiolni kamayishiga. Bunga xavf omillari qanday bo'ladi? Demak, noto'g'ri ovqatlanish, haddan tashqari ko'p jismoniy mashg'ulot bilan shug'ullanish, keskin vazn yo'qotish va stress. Vazn yo'qotish qanday estradiol kamayishiga ta'sir qiladi? Chunki bizda yog' to'qimasida
ya'ni periferiyada ham estrogenlar hosil bo'lib turadi. Ya'ni yog' to'qimasi qanchalik ko'pligi bu periferik estrogenlar hosil bo'lishini ko'paytirib turadi. Vazn yo'qotishi esa tabiiyki yog'ning yo'qotilishiga sabab bo'ladi. Natijada estrogenlarni periferik hosil bo'lishi ham kamayib ketadi. Shuning uchun ham u ham estrogenlarning kamayishiga ta'sir qilishi mumkin. Stress esa biz bilamizki, gipotalamus tashqi hissiy omillar natijasida ham uni ishi o'zgaradi. Aynan stress natijasida gipotalamus ishi o'zgarib, undagi gonadotropin releasing hormon miqdori kamayadi va u tabiiyki gipotalamus gipofiz tuxumdon aksisini, ya'ni o'qini ishi buzilishiga sabab bo'ladi. Natijada bu ham ikkilamchi aminorreaga sabab bo'ladi. Bunda hech qanaqa bir biologik buzilish holati bo'lmaganligi uchun bu funksional gipotalamik aminorreya deb atalyapti va bu ham demak sabab bo'lishi mumkin ekan ikkilamchi aminorreaga.